Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Ko'chatlarni ko'chirishni boshladik, xudo xolasa. Mana karmen noklarimiz, qalinliklari, baquvvatligi. Свежий ko'chirilgan. Mana yerda shaftoli ko'chatlarimiz, bexi. Mana bu yerda mauzer noklar. So'x go'zali olmalarimiz mana. Super golden olma. Siliva ko'chatlarimiz. Bu yoqda yana ko'chatlarimizdan gilos, Maykres shaftoli, mana bu yerda fantaziya shaftoli. Kimga ko'chatlardan kerak bo'lsa 91 kodi bilan 129 92 12 nomeri bilan bog'lanaverasizlar. Xudo xolasa, доставка xizmatlarimiz ham bor.